Assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun sizlar uchun yana bir шок цена, ya'ni kilosi 50 minglik tovarlarimizdan qizchalar uchun, bolachalar uchun oq futbolkacha. Bemalol kelasizlar, biz bilan murojaat qilasizlar, olib ketasizlar. Качество si va sifati, narxiga hammasi kafolatlangan, razmerlari bor 11 yoshdan. Buni yoqaligi ham bor, yoqasizligi ham bor. Bemalol xohlaganingizni bizga buyurtma berasizlar, olib ketaverasizlar. Bu ham bir 100 donadan, 200 donadan oshiq, kilosi 50 mingdan. Murojaat qilaverasizlar. Mana shu videoroligimiz ostida biz haqimizda ma'lumotlar joylashtirilgan. Bemalol tomosha qiling, ko'ring va Telegram kanalimizga ham a'zo bo'lib qo'ying. Telegram kanalimizda har qanday sizlar uchun syurpriz o'yinlar o'ynatilyapti. Ularga ham kirib, tomosha qilib, a'zo bo'lib, balkim biz bilan birga hamkorlik qilsangizlar bo'ladi. Agar o'zingizni savdo do'konlaringiz bo'lsa, bizni kiyimlarimiz bilan savdongizni yuritishga ham yordam beramiz.